Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli qadrdonlar. Biz mana Samarqand viloyatining Qo'chirobod tumaniga Qo'qonlik qishlog'iga tashrif buyurdik yurtdoshlar. Barchalaringizni mana shu Qo'qonlik qishlog'ining mana shu ajoyib bir manzaralariga taklif qilamiz. Tog'da uchuqqa chiqyapmiz, behrijakamiz. Ey yurtdoshlar, Qo'qonlik qishlog'i. Xudo xohlasa mana Qo'qonlik qishlog'i. Xudo xohlasa Qo'qondan tog'ga chiqyapmiz mana. Tog'da uchuqqa ketyapmiz. Mashinalar tirshinqirayman, bir tushib ketaman hozir. Mashinalar tirshinqirayman, biz necha metr uzoqlikda turibmiz. Hozirda tog'ga go'ladigi. Go' degan yaxshi deydi. Yo'qqa chiqolmaymanmi, aka? Qo'chirobod, Qo'qonlar. Ana do'stlar. Barchalaringizga taklif qilamiz, mana shu joyga joylarga kirishingizni tavsiya qilamiz. Bo'ldi, chirda. Endi pasarda bir ko'rsatamiz sizlarga. Qo'chirobod, Samarqand. Qo'chirobod tumani. Aykamiz tepada. Shularimizni qaraysiz. Nasr qo'yki. Ana kamera tepada qolib ketdi. Qat, mana sayohatchilar uchun. Qilyapti. Zap. Bozan ishlasam mana. Bismillah. Shomlamiz hozir. Marshalan sal qilamiz akalar. Mana shu joylarimizga yetib kelar ekan, bilan bo'lishingiz. Abona qo'yasiz.